syomkadan keyin bugun qilamiz. Bu dahshat ekan. Bugun sizlarga rыбный asmir videoning so'ngida bularni qatdan zakaz qilishingizni o'rgatdim. Bu tortimiz krevetka, losos, akuny, adashmasam, tunets, akuny va lososdan iborat. Bu juda ham omegaga boy tort. Hozir trendga chiqqan skumbriya balig'i. Buni ham doda xo'jalari bo'ladi va oddiylar bo'ladi. Bu doda xo'jasi. Bu baliq albatta piyoz bilan yeyiladi. Nu, shla. Bu do'kondan eng asl qizil va qora ikralarni topishingiz mumkin. Men qizil ikra xush ko'rganim uchun qizil ikra zakaz berdim. Qo'shuvlab yesanglar ham Yapon va koreyslar nima uchun yosh bo'lishadi? Chunki ular faqat omega iste'mol qilishadi. Baliq. Buni esa yangilik. Dudlangan krevetka. Hammalar yaxshi ko'rasizlar. Krevetkani pishirishimni hamda uni yeb berishimni. Bunaqasi menga ham birinchi marotaba. Bismillah. Qaynatilib kapchut qilingan, tuzlangan emas, kapchut qilingan. Kapchonni dasturxonni ham shunday ochadi. Menimcha buni kilolab sotishsa kerak yoki pachqalab o'zligidan so'raysizlar. Ozgina qoldi, qattiq ochinglar. O'rtoqlar, men medial kattaligini qaranglar. Go'shi ham katta ekan. Xudo xolasa men sizlarga krevetka bilan birgalikda qovurib, pishirib ko'rsatib beraman. Bu dunyodagi eng qimmat baliqlardan biri, tunets. Tunets balig'i. Bu esa kapchonli baliq. Bu hozir trenddagi skumbriya balig'i. Adashmasam bu akuny bo'lsa kerak, yana bilmadim. Adashmam mumkin. Bu losos. Adashmayman menimcha. Bu shu losos, tunets, akuny va krevetkadan iborat bo'lgan tort. Bu silikon bo'ladi. Buni kilolab ham kesib ham sotishadi. Va losos va lososning ikrasi. Endi krevetka har doim men uchun top bo'lgan va bu mahsulotlarni 5 okean qatortol profiliga yozib yoki qatortol bozoriga borib do'konlardan olishingiz mumkin. Nomerlarini opisiyaligida bor.